Voy do'stlar, aytdi, avariya bo'lganmi? Odam o'lib qolganmi? Yuringlarchi, yuringlarchi, qonmi? Voy, бля, do'stlar, mana qaranglar, Damas kirib ketibdi oldi. Aka. Ye? 50 mingta keldi debdi. Tekshiramiz, mana 50 mingta. 27 mingta keldi debdi. Tekshiramiz, mana 27 mingta. 4 dona shart aytaman, bajaring bugun 5 mingtadan 10 mingta jonli obunachi qilib olasiz. Birinchi shart, mana shu videoga like bosasiz va ikkinchi shart, mana shu videoni 50 ta do'stingizga jo'nating, bir dona hisob ketmasiz. Tez shartni bajaringlar, 2 mingta vaqtingiz ketmaydi. Зато zo'r результат bo'ladi, zo'r obunachi qilib olasiz. Tez, tez, tez. 50 ta do'stimizga jo'natamiz do'stlar. Va mani profilimga o'tasiz, menga obuna bo'lasiz va man obuna bo'lgan insonlar barchasi obuna bo'ling, bir donasi qolib ketmasin. Tepadan pastga sanab, bemalol barchasi obuna bo'linglar. Bir donasi qolib ketadigan bo'lsa, rostdan ham obunachi kelmaydi, ertaga negativ yozib tashlaysizlar. Barchasiga birin-ketin tepadan pastga sanab obuna bo'lasiz. Tez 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 do'stlar, tez tez. Va menga obuna bo'lgan insonlar 20 donasiga obuna bo'lasiz. История kiradida reaksiya qoldirasiz. Instagramdan chiqib ketib qayta kirsanglar, mana shunaqa obunachi keladi. Nechta keldi? Kommentga yozing.